Elitstroy obunachilari direct bonglashyapti. Aboyli bormi, qanaqalari bor, yangi variantlari kelganmi deyishyapti. Men sizlarga yangi variantlarni, yomonlarini ko'rsataman. Ko'ryapsizlar, super mo'yshi aboyimiz. İtalyanski dizayn Xitoyda ishlab chiqarilgan Modello firmasiniki bo'ladi. Buni borib bemalol yuvib, namlatda artib bemalol ishlatsanglar bo'ladi. 3-4 yildan keyin ham o'zini umuman sifatini yo'qotmaydi. Endi videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsanglar, men sizlarga buni xillarni bitta-bittalab obzor qilib ko'rsataman. Assortiment ko'rdinglar. Agar sizlarning ham uyingizga aboy kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Elitstroyga kelsanglar bo'ladi. Sizlar uchun mo'yshi dislam, super mo'yshi dislam, liboy aboyi do'konimizdan topsanglar bo'ladi.